Nima desin kerak? Xotiniga aytsin, bir kunda bir marta bo'lsa ham telefon qilib tursin. Ha, alo, telefoning громко emasmi? Xotinchangga ayt, bir kunda bir marta bo'lsa ham onangga telefon qilsin, qaynonasi axir. Qilyapman, qilyapmanki, ko'tarmayaptilar. Qilayotgan ekan-ku, dada. Baloni qiladi, xo'pmi? Siz ham og'zingizni ochib, bunday lallayib o'tirmasa, erkak o'xshab dadil dadil gapiring. Xizmatimni Dadil xizmatimni qilmaganga yarasha, ha? Hey, meni gapimni qaytarmangda, o'zingiz gapiring. Ha, qo'rqasanmi xotiningdan? Ya. Zo'r gapirdi. Nega qara, xotiningga ayt, qarindoshlar guruhiga onlayn kiryapti-da, indamay o'tirib chiqib ketyapti. Yozsin. Nima bizni pisand qilmayapti ya? Ha? Siz ham gapiring bunday. Gaping o'tmayaptimi, o'g'lim? Dadil dadil gapiring. Dadil gapirgin ya. Men sizga aytyapman. Yozsin. Yozsin, tushundingmi? Ey erkak. Qarindoshlar gruppasi nimadir devorma. Nima deyman man, nimani har kuni gaplashyapti, shu turisham. A, xo'p, degan bir marta nimadir devorgich qarindoshlarimga onasimiz. Ma, Voy, assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Bundayroq tuting, kallam katta ko'rinib ketyapti. Sizlar shunday sog'indik. Yaqinda boramiz. O'chiring, o'chiring. O'ylab qolasanmi? Bo'ldimi, shoh chiqdimi endi? Nimani hal qildi shu? Yo'q, Nima bo'ldi? Oy ko'rsatdimi shu? Men bekorchimanmi bular bilan gaplashib o'tiradigan? O'zi antenam yaxshi emas meni. Man ham antena yo'q. Avval мужик makasan ekansan, o'g'lim. Bitta bitta opang bor. Shuni tug'ilgan kuni bilan xotinchang tabriklolmadimi? Har kuni bu 40ga kiryaptimi? Esidan chiqibdi, antenasi yo'q edi. Antenasi yo'q ekan, ota. E, bahona qilmasin, xo'pmi? Mobius sim kartasini ishlatsin. E, Xorazm, Qoraqalpog'istonda hozir internet birinchi o'rinda turibdi. E, antenalarichi yappa yangi, hamma yoq o'rnatishgan. Ha, hamma antenasi tikka tikka turibdi. Bahona qilmasin. Bo'ldi, ota, uzr. Shu opamni bir marta tabriklasang o'larmi deysan? Siz meni opam tabriklaganmisiz biron marta? Yes, sen opam. E, xush kelibsizlar, o'g'lim. Mana shunday ota-onani xabar olib turish kerak-da. Sizlarni shunday sog'indik, a? Biz ham sog'indik. Choy damlab beraymi? Ko'kidanmi, oqidanmi? Omoqda qilaman. Qiling, qiling. Menga qara, o'g'lim. Bu xotining tinmasdan telefon qilyapti ekan onangga. Gruppaga ham video tashlayapti, tinchlikmi? Nimadir maqsadi bormi? Niyati nima uni? E? Nima qilay? Qilmasam qilmadi deysizlar, qilsam qilyapti deysizlar. Nima qilay, dada? Endi kelin, o'rtasini olingda. Ja ko'p ham quvormang, ja kam ham quvormang. O'rtasini oling. E, nimani o'rtasini? Середина deydimi? Середина ni oling. Amin, mana shu kampirim sog'ayib ketib ko'rmaganday bo'lib avvalgi. Ey, indamay turing. Qizim, man o'qiyapman-ku, jim tur. Hech narsa bo'lmaganda, yomon san kimsan san? San nima duo qilyapsan? Assalomu alaykum, dada. Ya, kampir kuyoving keldi sani ko'rgani. Oh, oh, kuyov, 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 qani? Qani, kuyov, to'rga o'ting. Yo'q, siz o'tiring, dada, to'rda. Yo, siz mehmonsiz, kuyov, to'rga o'tiring. Yo, bizga uyat bo'ladi kattalar turgan. Ya, o'tiring to'riga, siz o'tiring. Yo'q, siz o'tiring. O'tir, o'tir, o'tir to'riga. Parik kiyganmisan? Dada, siz o'tiring to'rga. Yo, san o'tir. Assalomu alaykum, qarindoshlari. Ye, bo'ri bosar keldi. Bu bo'ri bosar kampir oktagon ligaga chiqyapti. Xolam yaxshimi? Yaxshi, shukur. Qani, bo'ri bosar, to'riga o'tir. Yo'q, to'riga siz o'ting. Ya, sen oktagon ligaga chiqyapsan, to'riga o'tir. Men bir oddiy bolaman, siz kattasiz, siz o'ting to'riga. Ya, to'riga o'tir, o'tir, o'tir. Yo'q, siz Zaman xolaman 15 sutkaga o'tirasan. Kuyov o'tirsin to'riga. Assalomu alaykum. Ya, tabib keldi, tabib. Alkashida tabib bo'lib ketdi. Xolam yaxshilarmi? Yaxshi, shukur. Qani shu xolam bo'lmasa? Aytganingiz kelsin, nasib bo'lsin. Kayvoni hali o'qigani yo'q uni. Xolam umrlari Chopalab yurib yurib bilan ketsin. Tabib, to'riga o'tiring. O'zi o'tiring to'riga. Yo, siz tabibsiz, to'riga o'tiring. Endi sizni mo'ylovingiz bor, hurmatingiz bor, to'riga o'tiring. Siz odamlarni tuzatyapsiz, tabib o'tiring, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Oktagonchi o'tirsin to'riga. Yo'q, kuyov o'tirsin to'riga. Dada, o'tavering o'zingiz to'riga. Yo, tabib o'tirsin. Assalomu alaykum. Ya, chirtak keldi, chirtak. Chirtak, san mana shu pastda o'tir, sani joying mana shu yerda. Ibe, bu kishini joyi to'rdami? Nimaga? Bevayda yutuvganlar. O, qanday yutding uni? Uzcard kartasidan 50 ming so'm onlayn to'lov qildim, BYD Yuan chiqib turibdi-da. Voy, Yuvan. Ha, undan tashqari Fukok, Maldiv, Tailandga sayohat ham yetib olsanglar bo'ladi. Unda to'riga bivaygisi bor bola o'tiradi. Qani, qani kel. Sani bivayging bor, san to'riga yarashadi. Yo, to'riga. Habib o'tirsin. Yo, sani bivayging bor. Mana shu to'r yesin senlarni, bitta shu to'rga o'tir. Kasal odamni ham mana shundan qildilaring. Bo'ldi, kapir, o'tir, taksi ko'zing og'riydi. Tabib, kelsam o'tir to'riga. O'tirmayapman. Ko'z qayerda?